Assalomu alaykum Hasanboy. Ukam. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Sizlar yana bizning do'konga, Mobile Bro do'koniga. Gap bo'lishi mumkin emas. Bugungi mehmonimiz Note 12. O'tgan safar va'da qilganingizdek, telefon haqida obzor qilib beraman dedingiz. Telefonlar haqida mana obzorlarni boshladik. Kommentariyada izohlarda bizni birinchi shu Note 12 so'rashdi. Ko'pchilik kanalimiz kuzatuvchilari va kanalimiz mehmonlari Redmi Note 12 haqida to'liq ma'lumot beramiz. Qana ranglari bor ukam? Ko'rsatib o'tasiz. Onyx grey rangida, qora rangi va ice blue rangida. Endi tanlasam bo'ladimi? Bexijolat. Menga shu ko'k rangi qiziq, chunki o'zim ham yoqadi, ko'pchilikka ham yoqadi. Sovg'aga olmoqchi edimda. Shu ko'k rangidan bitta. To'g'ri ma'lumot o'rnida qora rangi hamma telefonda bor, deyarli hamma biladi qora qanaqa rangligini. Demak, mana birgalikda mana shu Redmi Note 12 ni ko'k rangida ochamiz. Ko'rinish qanaqa bo'lar ekan? Komplektida o'zini original garantirin talonlari va prozrachni chiholi chiqadi. Mana ma'lumot o'rnida ko'rsatib o'tamiz. Ana qanaqa? Gap bo'lishi mumkin emas. Qisqasi shuna shu ko'rsatib o'tsiz. Redmi Note 12 mana shunday upakovkada chiqadi. Ekrani 120 Hz da, protsessor Qualcomm Snapdragon 685 protsessor bilan jihozlangan. Tezkor zaryadlash 33 wattli zaryadka, mana marhamat. Va albatta 5000 amperli batareyka. Asosiy kamerasi 50 megapikselda, yordamchi kameralari 8, 5, 2 megapikselda bo'ladi. Qani endi? Ushlab ko'rsam, juda ham chiroyli ekan ko'k rangchasi. Ochiq ko'k rangida. Yaxshilab eslasangiz, bu model i23 da bor va albatta iPhone 13 Pro da bor. Shunga o'xshab ketadi. Kamerasi asosiysi aytib o'tdik, mana asosiy kamerasi 50 megapiksel va 8 va 2 megapikselda bo'ladi. Telefonimizni dinamikasi qanaqa? Dinamikasidan pastda dinamikasi bor va tepada mana bu yerdan beradi. Lekin bu Dolby Atmos emas. Provodlari Type-C, mikrofonni pastida bor va tepasida bor. Tabiiyki bu narsa anaqa deyiladi, nima deydi? Cifravoy mikrofon, ya'ni ikkitali va tepasida eng muhim tarafda Redmi'larda deyarli barchasida bo'ladi pult upravleniy, ya'ni televizor, konditsioner, shunga o'xshagan smartlarni bilmasangiz bo'ladi. Tepa qismida naushnik joyi va mana SIM karta slot joyi. Shu marhamat qilib ko'p kishilik kuzatuvchilarimizdan talab bo'lgan. Imkoni bo'lsa shuni ham erinmasangiz ochib ko'rsatib tushuntirib bering deb aytishgan. Va albatta bular tройной slot bo'ladi. Ya'ni albatta ikkita SIM karta bitta fleshka bir vaqtning o'zida tushadi telefonga. Gap bo'lishi mumkin emas. Operativ xotiralari 6 bo'ladi. Hammasi 128 talik bo'ladi. Telefonimizni aktiv holatga keltirdik. İçinden hem bitti korsatı otasın mı? Neler var ki? Kanım o zaman. Kenem nak navaz hakkıdan ama eti. Bu neş pültüradı bu? 33 wattli tezkor zaryadka. Ve o zaman original Type-C Pro'du. Yani bana bu 33 wattli tezkor zaryadka sizde stabilini tok bulup dursa 40 dakika 45 dakikadan 0'dan 100 kibiradı. Gap bo'lishi mumkin emas. Hozirgi kunda bu telefonimizni 6 ga 128 talligi, hozirgi kundagi narxi bo'lsa, bu telefonimizda $210. $210 qilib berar ekanlar. Sovg'aga olsalar bo'ladi, qanday ushlab ko'rsam bo'ladi? Bexijolat, marhamat. Mana qadrli o'rtoqlar, onaxonlarga, otaxonlarga, aka, uka, opa, singillarga bexijolat tavsiya bersangiz bo'ladi. Mana marhamat. Telefonimizni mana bitta ishlatib ko'rsatamiz. Eng muhim tarafini sizga hali sanab o'tmadim. Telefonda displeyi ko'rib turibsiz, AMOLED bo'ladi. Ya'ni bu nima degani? Aslida ko'pchiligimiz tushunmaymiz. Ya'ni AMOLED displeylarni bosganingizda ekran kirmaydi, qoraymaydi. Ya'ni quyoshni nuriga chiqganingizdan ham, hozir mana yoz kelyapti, issiq paytdan ham displeyni ko'rinishda o'zgarmaydi. Ya'ni mana bu yarqislari bir xil ko'rsatib turadi. Va albatta yana bir kamerasini test qilib ko'rsatamiz. Qadrli muxlislar, 1 daqiqa mana fullga qo'yamiz.
kamerası ham, lekin yomon emas. Va ma'lumot o'rinda bu mana 10x gacha yaqinlashtirib, tanalashtirib ko'rsatadi. Juda ham ko'p ukalarimiz qiziqadi. Kamerasini necha x yaqinlashtiradi degan joyi bor. Kim bitta gersovkasini ham ko'rsating, shu haqiqatdan 120 ming. Gersovkasiga kirasiz, gersovkani ko'rish uchun ekranga kirasiz mana. Va mana ozgina pastroqga tushsangiz, chastota obnovleniy. Ya'ni 120 Hz va 60 Hz telefon 120 Hz ni poddeshka qiladi. Qisqacha ma'lumot, o'yinchi bolalarimiz uchun bu telefon 45 FPS yuqori PUBG ni ham ko'taradi va skaner atpechatki yonida joylashgan. Va telefon muhimi qirrali ishlangan, ko'pchilikka mana shu tarafi ma'qul. $210 ya'ni 2 million 400 000 so'mga bu telefon ko'pchilikka ma'qul. PUBG 128 tali. PUBG o'ynaganda qanaqa mini ushlatdi, o'ynagan debdi. Men o'ynagandagi holati, masalan, qadrli o'rtoqlar, qo'lga udobnida. Udobnilik jihati anaqasi. Yosh gamerlar uchun ham maslahat berasiz-a? Albatta. Ko'pchilik izohda mana shu telefonni birinchi abzor qilib yangi deb aytdi va shu telefonga zakazlar tushdi. Ma'lumot o'rinda Mobile Brodo'dan telefon xarid qilsangiz, mana shunday ochilmagan holatda istasangiz mana qora rangidan 10x gray. İstasiz bana kok rengiden. Az bize uzunluğu için kok rengini açtık he. Oltiga 128 TL'ye 2 milyon 400 bin sumge çıkarıp dastafka kılıp veriyoruz yani. Uzbekistan'da istergen kuruluyor ama şu telefonu dastafka kılıp veriyoruz. Kötü rahmet hocam. Bir tane videomuz o da olası. Bu yakışı Uka Hanım'ız isimleri o çoğu isimden çıkıp etti. Uşa Uka Hanım'ızı. Mana bu telefon şu PUBG deyip akkauntudan yaz ettiler. Mana şu Poco M5S modeli. 6128 TL'lik şunu açıp to'liq abzor qilib şu haqda ma'lumot beramiz. Ukaxon kutasiz, sizni abzoringiz ertaga chiqarib beramiz inshaalloh. Sog' bo'linglar qadrli o'rtoqlar, salomat bo'linglar. Unda bizni qo'llab-quvvatlanglar, bizga kimdaki obuna bo'lmagan bo'lsa obuna bo'lib qolinglar va like bosinglar. Do'stlar, tashakkur. Hamisha Mobile Brodan uzoqlashmanglar. Katta rahmat. Mobile Brodan qo'llab-quvvatlaymiz qadrli o'rtoqlar. Sog' bo'linglar, omonlikda ko'rishaylik.